Kromov va Feruza Xayrullayevna, avtomobil yo'llarini loyihalash, qurish, eksploatatsiya qilish institutining avtomobil yo'llarini qidiruv va loyihalash kafedrasi katta o'qituvchisiman. Men bugun sizlarga avtomobil yo'llarini loyihalash fanidan ma'ruza darslarini o'taman. Transport oqimlarining harakatlanish qonuniyatlari. Reja. Avtomobillarning harakatlanish rejimlari. 2. Avtomobillar oqimi harakatlanish rejimlarining tavsiflari. 3. Yo'llarning harakat bilan band qilinishi va harakatlanish tasmasining o'tkazish qobiliyati. Turlicha joylardan yo'lga chiqib, turli joylarga, manzillarga qarab yo'l olgan avtomobillar bir-biriga qarshi harakatlanayotgan transport oqimini hosil qiladi. Har qaysi avtomobil oqimida avtomobillarning o'zaro ta'siri amalga oshiriladi. Avtomobillar o'rtasida intervallar belgilanadi. Ularning o'lchami harakatlanish tezligiga va haydovchilarning individual xususiyatlariga bog'liq. Ular oldinda ketayotgan avtomobillarga bo'lgan masofani saqlab turishga intiladilar va bu masofa ularga xavfsiz tuyuladi. Yo'l sharoitlarining o'zgarishi avtomobillar orasidagi masofaning tegishlicha o'zgarishini keltirib chiqaradi. Transport oqimining to'planishi yoki cho'zilishiga olib keladi. Haydovchilardan har birining optimal harakatlanish sharoitlarini baholashlaridagi farqlar har qaysi transport oqimida ichki xalaqitlarni keltirib chiqaradi. Sekin harakatlanayotgan avtomobillarni ancha tez yurayotgan avtomobillarning o'zib o'tishi yuz beradi. Ikki polosali harakat yo'llarida o'zib o'tish o'zib o'tayotgan avtomobillarning yondosh qarshi harakat polosalariga chiqishi bilan bog'liq bo'lib, bu esa ro'paradan kelayotgan avtomobil oqimiga xalaqit berishini vujudga keltiradi. Shuning uchun yakka avtomobilning harakatiga tatbiqan ishlab chiqilgan me'yorlar asosida qabul qilinadigan barcha loyiha yechimlari ularning transport oqimiga qo'yiladigan talablarni qondirishi nuqtai nazardan tahlil qilinishi kerak. Harakat jadalligi ortishi bilan yo'lda harakatlanish sharoitlari ham juda o'zgarib ketadi. Yo'ldan o'tishning qulaylik darajasi, avtomobilni boshqarish yengilligi, avtomobil transportidan foydalanish samaradorligi va yonilg'i sarfiga yo'llarni harakat bilan band qilinish darajasi bevosita ta'sir qiladi. Yo'llarni avtomobillar bilan band qilish darajasiga qarab transport oqimlarining bir nechta o'ziga xos rejimlari bir-biridan farq qilinadi. Birinchisi erkin oqim. Keyingisi bog'langan oqim. Keyingisi qisman bog'langan oqim. Zich yoki to'yingan oqim. Erkin oqim harakatlanishning qulaylik darajasi A. Yo'lda bir-biridan o'zaro harakatlanish sharoitlariga ta'sir ko'rsatmaydigan masofada harakatlanayotgan yakka avtomobillar yo'lda yurish haydovchilar va yo'lovchilar uchun to'liqarli emas. Yo'lning ayrim elementlariga qo'yiladigan talablarni asoslashda avval ana shu holdan kelib chiqilgan. Mana erkin oqimga misol. Avtomobil yo'lda erkin harakatlana olish rejimi. Keyingi oqim turi qisman bog'langan oqim. Harakatlanishning qulaylik darajasi B. Bir nechta avtomobillardan iborat guruhlarning
harakat oqimidan iborat bo'lib, bu avtomobillar o'zaro dinamik sifatlari bo'yicha farq qiladi va bir-biridan yaqin masofada yuradi. Odatda bunga sabab shuki, oldinda ancha sekin yurib ketayotgan avtomobil ketinda kelayotganlarni kutib turadi. Ularning haydovchilari sekin yurishga majbur bo'ladilar. Ular o'zib o'tish uchun qulay paytni poylab, yondosh polosaga chiqish orqali o'zib o'tadilar va oldinda ketayotgan guruhga yetib olguncha yakka avtomobil rejimida harakatni davom ettiradilar. Oqimning o'rtacha tezligi pasayadi. Avtomobilni boshqarish murakkablashadi. Agar bir-biriga nisbatan yaqin masofada bir xil tezlikda harakatlanish bir joyga borayotgan haydovchilar guruhiga buyurilgan bo'lsa, bu tashkiliy kolonna harakatiga mos keladi. Qisman bog'liq oqim. Ya'ni kichik-kichik guruhlar avtomobillardan tashkil topgan oqim. Bog'langan oqim. Harakatlanishning qulaylik darajasi B. Katta guruh avtomobillarining harakati oqimidan iborat. Hamma avtomobillar o'zaro ta'sir ko'rsatishadi va yakka avtomobilni yoki avtomobillar to'pini o'zib o'tgandan keyin avtomobilning tezligi yana uning oldida ketayotgan avtomobilning tezligiga bog'liq bo'ladi. Harakat intensivligi qancha katta bo'lsa, o'zib o'tishlar ham shuncha katta qiyinchilik va xavf bilan amalga oshiriladi. Haydovchilardan yuqori e'tiborlik talab etiladi. Bog'langan oqimga mana misol. To'rtinchi oqim zich yoki to'yingan oqim. Harakatlanishning qulaylik darajasi G deb nomlanadi. Avtomobillar bir-birining ketidan yuradi. O'zib o'tish amalda mumkin bo'lmaydi. Harakatlanish tezligi keskin pasayadi. Yo'l sharoitlari yomonlashgan joylarda tirbandliklar vujudga kelishi mumkin. Avtomobillarning harakatlanish sharoitlari ko'rsatib o'tilgan har qaysi rejimlar uchun turlicha bo'lganligi sababli ular transport oqimlari nazariyasining turli qonuniyatlari bilan tavsiflanadi. Bunda harakatlanish intensivligi turli kunlarda va sutkaning turli soatlarida o'zgarib turganligi sababli yo'lning aynan bir uchastkasida harakatlanish rejimlari o'zgaradi. Avtomobil oqimlarining yo'l bo'ylab harakatlanishi o'ziga xos noturg'un jarayon bo'lib, unda avtomobilning o'zaro joylashuvi va tezliklari tasodifiy tarzda o'zgaradi. Shuning uchun oqimning harakatlanish rejimi faqat o'rtacha statistik ko'rsatkichlar bilan tavsiflanishi mumkin. Yo'lning biror uchastkasida harakatlanish tezliklarini o'lchash shuni ko'rsatadiki, bu tezliklar nisbatan keng oraliqda o'zgarib turadi. Biroq avtomobillarning asosiy qismi uchun biror o'rtacha qiymat yaqinida bo'ladi. Transport oqimi qancha zich bo'lsa, undagi alohida avtomobillarning tezliklaridagi farq shuncha kam bo'ladi. Qisman bog'langan transport oqimiga mos keluvchi harakatlanish intensivligida avtomobillar sonining harakatlanish tezligi bo'yicha taqsimlanish egri chiziqlari normal taqsimlanish egri chizig'iga o'xshaydi.
Transport akımlarının tezlikleri ve rejimlerini, şunindek, kumulatif egretsizlikler bilan ham tavsiflenedir. Bu egretsizlikler umumi avtomobiller sonidan neçe faizi belgilengenden kam tezlikte hareketlenotganini korsatadı. Egri chiziqning o'rta qismi oqimning asosiy qismiga mos keladi. Egri chiziqning taxminan 10-15% gacha ta'minlangan pastki qismi o'zib o'tish ehtiyojlarini keltirib chiqaradigan eng sekin yurayotgan avtomobillarning qanday tezlikda harakatlanayotganini ko'rsatadi. 50% ta'minlanganlik transport oqimining o'rtacha tezligini ifodalaydi. Bu rakam transport akımı hareketinin asosiy karakteristikası için kabul qilinadi. Egri chiziqning taxminan 85-90% ta'minlangan yuqori qismi esa eng tez yurayotgan avtomobillar guruhini ajratib ko'rsatadi. Bular qatoriga xavfsiz harakatlanish rejimini buzayotgan avtomobillar ham kiradi. Shuning uchun xavfsizlik ta'minlanishi zarur bo'lgan avtomobillarning eng katta harakatlanish tezligi uchun odatda 85% ta'minlanganlikdagi tezlik qabul qilinadi. Harakatlanishni tashkil qilish chora-tadbirlarini ishlab chiqishda shu tezlikdan kelib chiqiladi. Yo'llarning kesishlari va tutashlarini loyihalash, shuningdek, harakatni tashkil qilish bo'yicha tadbirlarni ishlab chiqish uchun bir ketin borayotgan avtomobillarning o'tish orasidagi vaqt ahamiyatiga ega bo'ladi. Transport oqimining zichligi, ya'ni transport botlik sifatlari bo'yicha bir xil bo'lgan 1 kilometr uzunlikdagi yo'lda to'g'ri keladigan avtomobillar soni ham harakat oqimlarining tavsifi bo'lib xizmat qiladi. Bu yerda n harakatlanish jadalligi va avtomobillarning harakat tezligi. Shunisi xarakterliki, bitta harakat jadalligining o'ziga maksimum nuqtadan tashqari transport oqimi zichligining ikki qiymati mos keladi. Bir holda transport oqimi orasida katta masofa bo'lgan tez harakatlanayotgan avtomobillardan, ikkinchi holda esa bir-biridan yaqin masofada sekin harakatlanayotgan avtomobillardan iborat bo'ladi. Transport oqimi zichligi bilan uning jadalligi o'rtasidagi bog'liqlik grafigi. Transport oqimi zichligining uning jadalligiga bog'liqlik egri chizig'ining maksimumi yo'lning ayni uchastkasi o'tkazishi mumkin bo'lgan eng ko'p avtomobillar soniga mos keladi. Harakatlanish sharoiti yo'l uzunligi bo'yicha o'zgarib turganligidan turli uchastkalarda harakat jadalligi doimiy bo'lgan holda transport oqimlarining zichligi turlicha bo'ladi. Yo'llarning harakat bilan band qilinishi va harakatlanish tasmasining o'tkazish qobiliyati. Harakatlanish tasmasining odatdagi o'tkazish qobiliyati transport oqimining qisman bog'langan rejimida eng katta harakat jadalligini tavsiflaydi. Bunda tezlik yakka avtomobillarning tezligiga nisbatan biroz kamaygan bo'ladi. Yo'ldagi harakat jadalligiga qarab avtomobillar uchun o'zaro xalaqitlar soni va ularning harakatlanish rejimlari o'zgaradi. Yo'llarni loyihalashda
Qatnov qisminin bitti polosasida jadallik qanchalik kam bo'lishi ko'zda tutilsa, yo'ldan foydalanuvchilar uchun shunchalik katta qulayliklar yaratilgan bo'ladi. Harakatlanish tasmasining avtomobillar bilan band bo'lishi bandlik koeffitsienti Z bilan tavsiflanadi. U haqiqiy harakatlanish jadalligining harakatlanish tasmasining odatdagi amaliy o'tkazish qobiliyatiga nisbatiga teng bo'ladi. Yo'lning uni loyihalash vaqtida ko'zda tutiladigan harakat bilan hisobiy bandlik koeffitsienti uning amaliy o'tkazish qobiliyatining 0.145-0.155 qismidan oshib ketmasligi kerakki, hisoblangan foydalanish muddatining tugash paytida va yo'lni qayta qurish ehtiyoji tug'ilganida u 0.165-0.175 qiymatlardan oshib ketmasligi kerak. Bu bilan rejadan tashqari jadal yuk tashishlar, shuningdek, mavsumiy va sutkali eng ko'p harakat jadalligi uchun zaxira o'tkazish qobiliyati vujudga keltiriladi. Umumiy foydalanuvdagi yo'llarni loyihalashda 2-4 toifali yo'llarda 2 harakatlanish tasmasi ko'zda tutiladi. O'zib o'tish uchun qarama-qarshi harakatlanish tasmalaridan foydalaniladi. Ushbu jadvalimizda harakatlanish qulaylik darajasiga ko'ra polosadagi harakatlanish jadalligi, oqimni holati, avtomobillarning harakatlanish sharoitlari hamda bandlik koeffitsientining qiymatlari, oqimning yakka avtomobil tezligiga nisbatan tezligi, haydovchining ishlash sharoitlari keltirilgan. Ko'p tasmali avtomobil magistrallarida tasmalar sonini belgilashdi. Shuningdek, qo'shimcha harakatlanish tasmalarini qurish loyihalar joylarini aniqlashdi. Ko'tarilishlarda, past balandliklarda va boshqalarda umumiy harakatlanish tasmalari soni quyidagicha aniqlanadi. Ya'ni n teng suratda n ko'paytirilgan epsilon maxrajda z. Bu yerda n yengil avtomobillarga keltirilgan harakat jadalligi, epsilon mavsumiy notekis harakatlanish koeffitsienti, z ayni yo'lning qulaylik darajasiga mos keluvchi bandlik koeffitsienti, n o'tkazuvchanlik ayni toifadagi yo'lning odatdagi o'tkazish qobiliyati. Mavzularim ana shulardan iborat edi. E'tiboringiz uchun rahmat.